Assalamu alaikum. Ulfatlayam g'alatida. Yurib ketdi, to'xtatsa arendam bor deydi. Undan ko'ra salla bilan dam olgandan ko'ra bir kun arendamni to'layman deydi. Ha, ertaga to'tingni arendamas do'sting ko'tarar. Og'ir yengil kuringda ulfating yoningda turar. Moshinang buzilib qolsa ham kimga chopasan qadirdon? Axir yoningda turgan ulfatingni biroz ko'rib qol. Mayli bir kun dam olgin, sen ham axir insonsan. Nahotki pul uchun iymoningni sotasan. Pul topilar azizlarim, ulfatchilik yo'qolmasin. Qadr, mehr, oqibat hech qachon ko'tarilmasin. Axir pulning bir tiyini ham qadrlimi? Aytingiz. Axir do'stlar turganda, iymon but bo'lganda, nahotki pul shunchalik bizdan ustun kerakmi? Ey, toqqa chiqib dam oling, mazza qiling azizlar. Ulfatchilik yo'qolmasin, qadrli gruppadoshlar.